Navbatdagi xaridimiz shunday бакинский dizel проба miz bo'ldi, 11,5 grammda. Kelishtirib, arzon narxlarda berdik, yozib berdik garantiyalarni. Mana bu ham итальянский цепочка miz, литой variantdagi. Qaynajonisini shunday so'nggi modeldagi Midasimizni oldilar. Uzunligi 65 santimetr. Sofizar brendidan klon, литой variant. Почти bulam grammi 525, arzon narxlarda qilib berdik. Klientlar avvalgi olingan narsalarni modasini almashtirdi toza modelga. Bular ham toza modelga to'yishdik bu modeldan deb. Dizelli проба taqmasak bo'lmaydi, yigitim tomirina tushib keldim deb keldilar. Qayna kelin shunday qo'shay narsalarni berdik, ichina dollar to'lib ketsin singlimiznikini. Buni qaynajonisini bayramga omad hammaga. Savdolarimizni bersin. Savdolarimizni Birday bersin. Klientimiz savdolari ko'p bo'lsin. Necha yillik klient shu qiz. Ava. Hammani klient etib akladi, xayrli qiz hamma vaqt. Bayramlarni yaxshi o'tiringlar. Bayramni yaxshi Eng yaxshi yil o'tiringlar. bo'lib Hammasining ketsin bayramlaringiz hammamizga. bilan. Rahmat, mana подарка lari bor ekan, oldik. Mastrinalar Eng 100 arzon bo'ldi. narxda. Mastrina 100. Hammaga omad. Savdongni bersin. Hammasi narsa beryapman. Ya unda nima men almashib U yoqda ovrasan, yosh tanlamaydi u narsa.